Ho'ja aka, Elobod City'dan tayyor kvartiramiz sotuvda. Kvartiramiz barcha mebel jihozlari bilan sotiladi. Ikkinchi etajda joylashgan, ikki xonalik, gaz, suv, свет lardan umuman muammosi yo'q. Hujjatlari notariusga tayyor, hech qanday kreditlari mavjud emas. Ushbu kvartiramizni batafsil обзор ini birgalikda ko'rib chiqamiz. Layk bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Kvartiramiz ikkinchi etajda joylashgan, ikki xonalik, 72 kvadrat atrofida. Kvartiramizni ko'rishingiz mumkin, umumiy санузел imiz mana shu yerda joylashgan. Xo'p, orqamda oshxonasi ko'rishingiz mumkin. Oshxonalarda ham barcha mebel jihozlari bor, TV zonalarigacha o'rnatib qo'yishgan. Aqlli котёл yordamida полный isitiladi. Kvartiramizda konditsionerlari ham albatta bor. Barcha jihozlari o'z o'rnida qoladi. Mana bu yerda umumiy kattalar yotoqxonasi joylashgan. Barcha mebel jihozlari, remontlari zo'r holatda. Kvartiramizni mehmonxonasini ham ko'rishingiz mumkin. Remontlari zo'r holatda, barcha mebel jihozlari, xudo xohlasa, qoladi. Kvartiramizni narxi kelishuv asosida, pastda egalarining raqamlarini qoldiramiz. Aloqa chiqib, ushbu kvartiramizni sotib olishingiz mumkin. Namangan uy joy eng yaxshilarini tavsiya qiladi.